Assalomu alaykum. Avvalgi darsimizdan boshlab to'kul battanlar to'g'risida gaplashishni boshlagandik. Bugungi darsimizda ham shu mavzuni davom etkizamiz. Esingizda bo'lsa, aytdimki, to'kul battanlarni ham guruhlarga birlashtirish mumkin degandim. Xudo xolasa, hozir guruhlarga birlashtirishni o'rganamiz. Oldingi dasturimiz qanday yozilgan bo'lsa, shundayligicha turibdi. Hech qanaqangi o'zgartirishlar qo'shilgani yo'q hali. Endi o'zgartirishga kirishni boshlasak. Birinchisini muhim emas deb mana konstruktorini o'zgartirib qo'yibman. Undan keyingi to'g'ri battandagini o'rtacha deylik, masalan, o'rtacha. Bizga rasm kerak emas. Buni o'ta muhim deb mana yozib qo'yapmiz. Guruhlash uchun xuddi radio battanlarda bo'lgani singari to'g'ri group yasaymiz. Hozir image view imagelarda tagi sariq chiziq chizilib qo'yilayotganligining sababi hozir biz rasmli radio battanni yasamayapmiz. Hammasini o'chirib tashladik shunga. Hozir bunga chertib remove all unused imports desak o'chirib tashladi. Okay, panaga ham bizga kerak emas, o'chirib tashlasak bo'laveradi. Xullas toggle group yasaymiz. Obyektimizga nom berib barobar new toggle group deb qo'ysak bo'ldi. Toggle battanlarimizni guruhga qo'shish uchun toggle battanning nomi yoziladi obyektini, undan keyin set toggle group degan metodda ichiga yasagan toggle group obyektimizni nomi yozib qo'yiladi. Toggle button 1 ni ham, toggle button 2 ni ham, undan keyin toggle button 3 ni ham xuddi shunaqa qilamiz. Hozir guruhlar bo'ldik. Kodni ishga tushiradigan bo'lsam, sal o'zgarib ketib qoldi mana. Sababi oldingi darsda yasagan dasturimizda birinchi toggle buttonimiz TB1 da hech qanaqangi matn yo'q edi makka yozilgan. Buni eni kattalashib ketdi. Hozir matn yozib qo'ydik-da, muhim emas degan matnda. Shuning uchun ham koordinatalari to'g'ri kelmayapti. Bir-biriga ustma-ust tushib qoldi. Segmentdan foydalanayotganimiz uchun e'tibor bersanglar, bu button bilan bu button ikkalasi ustma-ust tushib qolgan. Endi hozir dasturimizni ko'rinish chiroyliroq chiqishi uchun set translate x larni ozgina o'zgartirishimiz kerak. TB1 o'zini holatda tursa ham bo'laveradi. TB2 ni biz shu joyga 95 desak, undan keyingi 170 desek chiroyli chiqadi. Mana 3ta toggle button bo'ldi. Birinchisi muhim, undan keyin o'rtacha, qaranglar, o'rtachaga chersam bu ko'tarilib qolyapti. Muhim deb bosib turib, muhim emasdi. Undan keyin o'rtachaga chersam yoki bo'lmasam o'ta muhimga chersam, xullas uchalasidan faqat bittasi bosilgan holatga keladi. Uchalasi ham bir vaqt o'zida bosilgan holatda tura olmaydi, sababi biz uchalasini guruhga birlashtirib qo'ydik. Guruhga birlashtirishdan maqsad, demak, bir nechta toggle buttonlardan faqat bittasini bosilgan holatga o'tkazish ekan. Bir vaqt o'zida bir nechta toggle buttonni bosilgan holatda turishini oldini olish uchun guruhlarga birlashtirish kerak ekan. Ushbu darsimizda o'rganmoqchi bo'lgan narsamiz faqat shu edi. Xudo xolasa, keyingi darsimizda guruhlarga birlashtirilgan toggle buttonlar ustida amallar bajarishni o'rganamiz. Shu bilan keyingi darsimizda ko'rishgunimizcha xayr, salomat bo'linglar.